DE Cloud'ni o'rnatishni o'rganamiz o'zbek tilida. Mana bu yerda bizda hamma narsa yonib, bizga bu yerga keraksiz narsalardan bittasi hozir vaqtinchalik mana buni olib tashlaymiz. Bu bizga xalaqit qiladi. Undan tashqari hozircha bo'ladi. Eng asosiysi esdan chiqmasin, Bluetooth, Wi-Fi и локационный bo'lishi shart. Ketdik endi. Boshladik endi, xohlasa. DE Cloudga kiramiz. Bu yerda bizda mana avtomatik turadi tepada. Bu yerda registrировать akkaunt qilamiz. Keyin bu yerda teramiz buni. Pochta o'zimizga kerakligini. Keyin mana bu yerda галочка ni qo'yamiz, keyin отправить knopkasini bosamiz. Bu yerda hozir bizga подсказка chiqadi. Mana buni qo'yamiz. Keyin ketdi. Endi mana kod подтверждение keldi. 7-8 sekund ichida keladi kod подтверждение pochtaga. Приходит что-то. Вот она. А, ну вряд ли. Mana keldi 00 32 37 paroli ekan. Kiramiz endi buni. Bosib parol qo'yamiz. Parolni biz hozir vaqtincha shunaqa holat qo'yib turamiz, osonroq bo'lishi uchun kirishimizga. Keyin uni o'zgartirsak bo'ladi. Bo'ldi, kirib oldik. При использовании deymiz, разрешить qilamiz. Mana bu yerda bu fake demo versiyasi qanaqa ishlash prinsipi bo'lishi kerak гибридный stansiyalar uchun. Bizda bu yerda on grid, shu uchun ochamiz, создать станцию qilamiz. Uning nomini yozamiz. Qilamiz adres qilamiz, система подключение к сети qilamiz. Bu yerda 10 qo'yamiz. Buni mana bu yerda biz O'zbekiston so'mini tanlaymiz. Добавить сейчас qilamiz. Buni bosamiz. Ketdi endi. Успешно добавлен. Endi bu yerda biz Wi-Fi terib olamiz. Endi kutamiz mana. Подключение boshlandi, xudo xohlasa. Antennasi yaxshi chiqib tursa, mana bo'ldi. Hammasi joyida. Endi ozgina kutib tursak, keyin ekranda qolgan hammasi ko'rinadi. 5 minutdan 10 minutgacha. On grid sistema mana shunaqa holatda bo'ladi, keyin ozgina o'zgaradi, buni hech qo'rqinchli joyi yo'q. Bu yerda xarakteristikalar hammasi ko'rinadi. E'tiborli uchun rahmat. Mana boshlandi, mana ishlashi hozirgi holat bo'yicha 400 vatt berib turibdi, sababi havo bulut bizda. Bu yerda hamma narsasi ko'rinadi. Mana inverter onlayn, mana Wi-Fi ham onlayn bo'lib turibdi. Bu kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana endi buni o'chirib tashlaymiz. Bu kerak emas demo versiyamizga, xalaqit qilmaslik uchun bu. Charchamanglar.